Biz hozir Samarqandga ketyapmiz. Samarqanddan blok. Magnitofonimiz o'chib oldi mana bizni shofyorimiz. 900 метров. Biz ketyapmiz mana Samarqandga. Вы в зоне действия радара. Sekin mana o'zi shofyorga qayerga ketdik? Chinozga. Chinozga ketdik. Xudo xohlasa Jizzaxda Jizzax somsa yemoqchimiz. Mana Azza Soliqa bag'da. На 70 Do'stlar, Elaro baby. Karta tashlab qo'yaman agar. Ketyapmiz. Anaqaga hozir bizga borib anaqani degan kecha reklamasi ketdi. Biza mana Jizzaxga kelib Jizzax somsa yeyapmiz. Topkasini so'radi. Moshinani zaryadga qo'ydik. Shunaqa gaplar. Samarqandda xudo xohlasa ko'rishamiz. Sizlar bilan ko'rishguncha. Aka, 3 ta somsa. Somsa bilan non yeymiz. Non, non juda rosa non. Somsa bilan non yeymizmi? Bitta qolsa, yarimta ham yetadi lekin. Borib uraymi? Siz nima aka? Jamshid. Oti nima bu yoqni? Lidor. Hisob anaqa qilyapsizmi, sanayapsizmi? Lidor. Eri Lidor. kelyaptimi yo'lda? Lidori kelsalar, mana Jamshid mana sizlarga qaraydi mana. Choy ichasizlarmi? Hozir nimaga? Bonus, bonus. Bonus qara, bundan ikki royaldan ikkita. Solihaga bitta suk, bitta flesh, bitta flesh, bitta flesh. Hop. Bitta flesh, ikkita royal. Ikkita royal и bitta bitta flesh, ikkita royal. Короче, de. Aka, hammaga shunaqami? Hammaga shunday aka. Qayoqda joylashgan bu? Bu YouTube'ga qo'yiladi, YouTube'ga. Hamma ko'radi. Ukam. Так, biz Jizzax Betonka M39 yo'li radar tagida, Lider choyxona. Lider choyxona. Mana bu yoqdan kelsanglar o'zlari xursand qilib jo'natib yuborar ekan. Hozir ikkita flesh olgandim, voy namuncha ko'p bonus desam, o'rniga ikkita royal berib yuborishdi yana. Kelmasanglar bo'lmaydi, bonus вообще zo'r. Odam ham o'zi ko'p ekan mana. Sekin ketyapmiz. Lider choyxonasidan chiqib hozir mana ketyapmiz, yo'ldamiz. Mana orqada Soliha yig'lab ketyapti. Solihani ko'rsat. Mana. Hozir xudo xohlasa 1,5 soatda yetib boramiz shofyor aka. Albatta. Biz chiroyli ko'rinadi. Mana Krasnogorskga. Bemalol kelsak mana Krasnogorskga maza o'ynashyapti tepada. Tezligimiz 100. Направо 70. Красный свет. Mashinamiz ayaqar. Mana biza Jizzax pervaliga to'xtadik. Ana shunday gaplar. Pipi. YouTube'dagi obunachilar, mana sizlarga shunaqa chiroyli природа. Mana biz reklama bo'lsa ham bo'lmasa ham Ayqarda ketyapmiz. Ayqar elektromobil. Sekingina Sportage, Cobalt, Nexia birlardan o'tib. Soliha uxlayapti. Mana biza hozir Samarqandga uyga kirib keldik. Mana ustozlar ko'rishdi. Ustingizni kim? Mana Soliha, Nihoyat emalayapti. Azza. Mana hammasi. Endi boshqa joylarga ko'rsatamiz. Mana biz hozir Samarqandga endi aylangan chiqyapmiz. Mana bu mehmon kelgan joyimiz mahallasi mana. Bemalol ko'rishinglar mumkin Samarqanddagi uylar. Xafa bo'lmaysizlar, bizga yoqadi qishloqdagi uylar, mana daraxtlar. Biza Registondamiz bu. Вот так. Mana biz hozir Samarqandga keldik. Ichkari kiramiz. Mana Masarda, Masardan kelyapmiz. Xudo xohlasa. Bismillahirrohmanirrohim. Go'zal kechalar. Bor ekan. Mana videoga olish mumkin emas ekan. Registon ichidamiz. Alo. Assalomu alaykum. Samarqand Registondan sekin ketyapmiz endi. Registondan qochyapmiz. Odam juda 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 ko'p. Endi biz Samarqand Cityga ketyapmiz, Samarqand City.